aytadi ayollar bilan chiroyli shakli shamoyilda yashanglar lugmon hakim aytadilarga ey er deydi uyga kirganingda uyda bayram bo'lib ketsin deydi bugun siz bilan man uyga kirsak motam anu keldi deydi hozir yana boshlaydi deydi kirib o nimaga molga suv bermading nimaga anu bua turibdi nimaga shipirgi tika turibdi tika turmay yotib turamiz endi tika qo'ysa joy ekanom bo'ladida shipirgini tika qilib bo'lmaydi kim aytdi tika qilib bo'lmaydi deb shipirgini oxlab bo'lmaydi kim aytdi oxlai shipirgi tegib bo'lmaydi kim aytdi tegib bo'lmaydi shipirgini poyadan farqi yo'q faqat poyada shipirib bo'lmaydi unda shipirsa bo'ladi shu xolos hech qanaqa dinga taalluqli joyi yo'q bu shipirgini isiriqni boy o'g'li kelsa yoshligimizda haydatishardi bizga o'lim tilayapti hayda deb bilib kitob o'qisak kitobda yozib qo'ygan ekan boy o'g'li ey g'ofil banda uyg'on tur xudoyingni esla deb sayrar ekan oxiri o'sha islomimizni mustaqillikdan avvalgi mustabid davrida shu darajada bizni qaloq qilib yuborishdiki bitta kapalakni ko'rsak qur'on o'qiydigan bo'lib qoldik oxir kapalakni ko'rib qur'on o'qiydigan bo'lib qoldikda bu bizni holimiz voy bo'lgani shu endi buni mana bueno, yaqinda xudo xohlasa sentyabrda yirme, yirme, il, bolleder, yirme, Keribusi, bollesi, nemedim, me, 28 sakkiz yil bo'ladi azizlar bizni mustaqil bo'lganimizg yigirma sakkiz yil to'qson birinchi yil tug'ilgan bolalar bugun yigirma sakkizga kirdi kerak bo'lsa bolasi maktabga bordi qaysidirlarni nima demoqchiman yigirma sakkiz yildan beri haliyham bir uyg'onmayapmizda uyg'onishimiz nimada bo'ldi endi rivojlanish kerak diniy tomondan ham dunyoviy tomondan ham ha, man mol boqib katta bo'lganman san ham mol boqasanmas endi bolam man umrbod mol boqdim endi san yur endi dunyoni kezib bizneslarni qilib kiyib yur endi o'g'il bola zo'r pullarni top endi bizni kim hazga jo'natadi san jo'natasanda deb bolani ruhan tetik qilish kerak ichida haligi botirlik deydiyu dadillikni bolalarga o'g'atish kerak biz nima deymiz? deymiza san shoptoli qo'lingdan nima ish kelardi panon yo'q bu buam katta odam bo'lasan san Sen zo'r g'ayrating zo'r shijoating zo'r kallang zo'r ishlaydi nimaga qiziqasan Ha, shu biznesga bor biznesingni qil nimaga qiziqasan shu svarka ga bor svarkаni qil suvni ham o'zi xohlagan yo'lga yo'naltirsangiz suv zo'r oqadi d ariqni burib orqaga oqizaman desangiz qiynalasiz nima demoqchiman bolamiz agar bir yomon gunoh ishni kasbni xohlamagan bo'lsa halol to'g'ri kasb tanlagan bo'lsa qil o'shani deyish kerak mayli biz ota bobom bu ishni qilmagan ota bobonda сvaрshий bormi ha endi yo'q ekan endi chiqadida o'sha ota bobong duradgor bo'lganmia duradgorlikka qiziqsa qilsin misol ana o'sha tarbiya berishlikda ham dunyoda eng qiyin ishlardan bittasi bola tarbiyasi ekanda shuning uchun ko'p otalar tarbiya berishni uslubini bilmaganligi uchun bola tarbiyasini buzib qo'yyapti yani mana ovqat qilishni uslubini bilmagan odam ovqatni buzib qo'yadi yog'ni doq qilib turib guruchni solib qovurib suvni quyib keyin hamma tashlab osh qilaman deb o'ylaydi u bo'tqa bo'ladi u nimaga uslubni bilmanda birinchi yo piyoz <laughs> tashla yo <laughs> suyak tashla go'sht tashla i so'z tashla Shuna qilib uslubini bilsa osh chiroyli bo'lgan singari tarbiya uslubini bilgan buni pedagoglar <laughs> deydi pedagog deydi, har <laughs> bitta ota ona pedagog bo'lish kerak o'zi aslida mana maktabdagi o'qituvchilar <laughs> pedagog deydi o'sha 27 ta bola o'qsa, bitta sinfda 27 xil oiladan kelgan bolada ular 27 xil dunyo yigirma 27 xil odob yigirma yetti xil fahm farosat pedagog zo'r bo'lsa s u yigirma yetti xilni hammasini tilini topadi eng rasvo bolani ham beshga o'qitib o'q boshini silaydi erkalatadi подарка beradi nima agar o'sha birinchi sinflarga ellik minglik звачкa olib kelib qo'ysa boru yarim qop звачка beradi misol o'shanaqangi bolalarga masalan urib so'kmasdan to'r ocsa bitta звачka berib erkalatib shunaqa qilsa pedagog eplaydi xullas endi o'zi aslida dinimiz har bitta ota onani o'sha pedagog bo'lishini xohlaydi rasululloh alayhissalom buni ko'p hadislarda bizga ta'lim berganlar o'sha tarbiya addibu avlodakum deganlarida o'sha bolalaringga odob beringlar deganda odob berish uslubini bilish kerakda uch yashar bola bilan o'n yashar boladek gaplashmaslik kerakda o'n yashar bolamizdan yigirma yetti yashar bolani ishini talab qilmasligimiz kerak shuni ham baylashni bilmaysanmi shuni ham ushlab turaolmaysanmi o'yinga kirdi u yigirma yetti yashar odamni ishini talab qilishi bu ahmoqlik bu bola boladek o'sishi kerak yoshligida o'yindan to'saversak katta bo'lib mustaqil qilgandan keyin uyga bitta playstain olib kirib oladi nimaga yoshligida o'ynamaganda u yigirma 27 yashar bolani qarasangiz pul topmasdan playstation o'ynab deng deb o'ynab o'tiradi bolami boladek o'ynash kerak kulish kerak yayrash kerak isabed mingisi kelyapimi olib berish kerak pul so'rayapti, berish kerak kitobda aytadiki o'sha 52 ta tarbiyada bolang pul so'rasa ber deydi lekin toqatisha ber deydi nimaga esa agar bermasang oladi deydi qayerdan uyda cho'ntagimizdan oladi. bir marta olsa bo'ldi tamom ketdi bola bo'ldi o'g'ri bo'ladi nimaga Bunday qo'lini tiqib bitta g'ijimlab olib ko'chaga chiqsa bitta 50 mingtalik tasavvur qilyapsizmi biz bilmaymiz uni kim o'g'lidan o'g'irlikni kutadi tasavvur qiling dada ming so'm bering degan bola bitta chiqqaruvdi ellik minga bo'ldi tamom u bola уже o'g'ri bo'lib bo'ladi xudo saqlasin shuning uchun bola pul so'radimi berish kerak masalan ming so'm hozirgi kunda ming so'mga bitta prashka bersa mani bolam ming so'm ko'p bersak ayniydi sinfdoshi o'ksiydi ba'zi bir ota ona nimadirmish bolam sumkanga narsa solib qo'yyapman hech kimga bermasdan yeb olgin o'zing katta katta yeb olgin ana o'sha bolani жmот qiladi жмот degani pishiq degani baxil degani bo'ldi ota ona bolasini pishiq qilyaptida наоборот aytish kerak bir narsa olishdan avval ko'ring agar o'rtoqlaringiz puli yo'q olmayotgan bo'lsa siz ham olmang bola o'ksinadi ular olishayotgan bo'lsa oling olganingizdan keyin birorta o'rtog'igizda yo'q bo'lsa yarmini bering ikkitasida yo'q bo'lsa bo'lib ikkovga berib o'ziz yemay qo'yvering ana o'shanda bolamiz шедрый bo'ladi saxiy bo'ladi qo'li ochiq bo'ladi bugun biz bolamizga hech kimga bermagina o'qimagina to'rtta ruchkani olib qaysi sinfdoshda ruchka yo'q bo'lsa tarqating yana olib beraveraman nima hozir bir yarim ming ming so'mdan ham ruchkalar bor olib kelib beyish kerak karobkasi bilan qaysi o'rtagsida ruchka yo'q bo'lsa tarqating daftar yo'q bo'lsa bering voy daftarni o'rtog'ingga berib yubordingmi san ahmaq nima u daftar besh yuz so'm yetti yuz so'm ming so'mlik narsa bekora nos olib sigir olib chekib chekibyboryapmiz o'sha narsalarni uni o'rniga o'sha bolalarimizni saxovatga halollikka to'g'rilikka наоборот aytishimiz kerakki hech qachon birorta odamni hatto bitta ruchkasini ham olib ishlatmagin har bitta yozgan harifingga gunoh yoziladi bola gunoh sani azobga olib boradi desak inshaolloh bolamiz tarbiyali bo'ladi masalan hozir eng qimmat uzum o'n ming so'm rizamat yaxshii lekin bolamiz ko'chada birovni yarim bosh uzumini uzib yeb keldi bu degani ikki milglik narsa o'zi bag'gaolangiz lekin bitta paqirdek axlatni bersa ham yemaymiz qoshiqchada bersa ham yemaymizda haromni mana bir donasi ham haromda bir donasi o'n besh so'mga to'g'ri keladi masalan uzumni lekin o'sha bolamizni o'sha ishni qilganini vahima qilib yuborish kera yur <laughs> ketdik qayerdan olding ko'rsatasan <laughs> menga olib borib qo'lida uzum bilan uyni egasini chaqirtirish kerak o'zing chaqir <laughs> de chiqqandan keyin kechirim so'raysan <laughs> mana shuni pulini berasan bo'ldi o'sha bola qaytib ko'chada uzum olmaydi biz ko'chadan uzum yeb kelsa hatto esimizga ham kelmaydida bu kimnikini oldin demaymizda bir bolani doriga osishga hukm qilishgan ekan shunda o'g'ri katta o'g'ri bo'lib ketgan ekan shunda tila tilagingni deganda onami olib kelsa bir onami bag'rimga bossa olib kelishgan ekan onasi oldiga kelganda ona shu tilizdan bir o'psam degan ekan hamma hayron bo'lib onangni yuzidan o'p peshonasidan o yo'q tilidan opaman op deb tilini chiqarganda tishlab uzib olgan ekan bolasi shunda hamma kelib haligi bolani do'pposlab tezda osinglar buni deganda bittasi to'xta degan ekan bitta bir ish bir şey bor nimaga bunaqa qilding desa man yoshligimda tuxum o'g'irlab kelardim onam pishirib berardi agar shu tillari bilan nasihat qilganda bugun man dorni tagiga kelmasdim degan ekan shuning uchun tilini uzib oldim degan ekan biz bugun u tuxum nima hozir bitta kletkasi оtборныйi o'n sakkiz ming terilgani terilmagani o'n besh ming so'm uy tuxum ming so'm ming so'm cho'ntagimizda yuvilib ketsa ha bo'pti yuvilib ketibdi deymiz nima demoqchiman o'sha tuxumni haqiqatdan ham o'g'irlab kelganda yur <laughs> qayterdan olding deganda o'sha bolasi o'g'ri bo'lmasdida mana biz ham o'sha bola tarbiyasida endi arzimagan narsada endi misa xotinimiz aytishi mumkinda indamangda bitta ruchkasini olib kel yo'q deyishkerak tur yur <laughs> deyish kerak kerakbo'sa sinfga olib borish <laughs> kerak rahbariga olib borish kerak man bolamga yashil ruchka olib beruvdim nimaga bu qora ruchka qayerdan oldi topasan aytasan qayerdan olganingde turish kerak u bilsin o'g'irlikni shu darajada vahima narsaligini his qilsin bu ana end ein masalan bitta bir marta so'kinib qolganini eshitsak uribemas bolani urib tarbiyalash eng katta xato o'sha şey ellikikkita tarbiyada aytadiki hech qachon o'rtoqlarini oldida bolangga tanbeh berma deydi bolang sinib qoladi deydi odamlarni ichida bolangni urma deydi bir marta birovga so'kinganini eshitsak uyga olib kirib buni vahima qilib tashlash kerak gap bilan urib so'kib emas shuni yomonligi haqida mana birovni buvisidan kelding onasidan kelding tasavvur qil sani onangni birov shunday so'ksinchi bolam deb turib shuni bir qo'pirtirib tashlasak bo'ldi o'sha bolamiz so'kinmaydi tishingni sindiraman pul kol, olsang qo'lingni chopaman bu tarbiya emas bu chunki siz bilan mandan bekitib pul ham olaveradi siz bilan mandan bekitib nos sigaret ham chekaveradi shuning uchun buni xudo ko'rib turganligini biz his qildirib qo'ysak inshaolloh bolamizga bu dunyoda ham bu dunyoda ham bolamizni tarbiyasi zo'r bo'lsa bizni ko'chada gavdamizni kerib yurishimizga sabab bo'ladi qanchadir ota onalar bor egilib qolganda bechora o'g'lini qizini yomonligidan qishloqda sharmanda lekin shundaq ota onalar bor ko'chada Yani, kibr emas gerdayib yuradi nimaga o'g'li qizi o'zini orqasidan shaltag'i yo'qda o'g'lini qizini orqasidan birov bir yomonlikni gapirib kelmaydi